Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana siz bilan 7-sinf jahon tarixi darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzumiz Franklar imperiyasi deb nomlanadi va ushbu mavzuda quyidagilarni bilib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi, Italiya va Ispaniyaga qarshi urushlar, ikkinchi, Sakslarga qarshi urushlar, uchinchi, imperiya davlati boshqaruvi. Keling, darsimiz avvalida o'tilgan mavzumizni takrorlash uchun quyidagi savollar orqali bir bilimimizni sinovdan o'tkazib, nazoratdan o'tkazib olsak. Birinchi savolimiz: Franklarning mahalliy boshqaruvi asosidagi yuzlik yig'in boshlig'i, yuzboshi qanday atalgan? Aynan darsimizda bu savolga javob aniq berilgan edi. O'ylaymanki, siz mavzuni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz, javob bera olasiz. To'g'ri javob Tungin deb atalgan. Keyingi savolga o'taman. Qachondan boshlab Franklarning chek yerlari allotga aylanadi? Albatta, siz allot nimaligini bilishingiz zarur bo'ladi. To'g'ri javobni bilsangiz, tekshirib ko'rishingiz mumkin. 6-asr oxirida chek yerlar allotga aylana boshlagan edi. 3-uchinchi savolimiz: Xlodvigning xristianlikka o'tishi aholi orasida ta'siri kuchli bo'lgan qaysi episkoplikni qo'llashni ta'minlaydi? Sizga ma'lum, aynan Franklar davlatining asoschisi Xlodvig birinchi qurollardan, o'sha German davlatlarini qurollardan birinchi bo'lib xristian dinini qabul qilgan edi. To'g'ri javobni aniqlab olgan bo'lsangiz, tekshirib ko'rishingiz mumkin. Demak, Gal episkopligi hisoblanar ekan. Keyingi savolga o'taman. Sharqdagi Xitoy Franklar davlatida qanday atalgan? Albatta, bu savolga javob bera olishingiz uchun Xitoy nima ekanligini, hatto O'zbekiston tarixidagi mavzularni ham yaxshi bilishingiz kerak bo'ladi. Albatta, tarix O'zbekiston jahon tarixi deb o'rganganimiz bilan birgalikda tarix fani yaxlit bir fan hisoblanadi. O'zbekiston va jahon tarixi birgalikda bilib borishimiz kerak bo'ladi. Agar siz ushbu savolga to'g'ri javobni aniqlab olgan bo'lsangiz, tekshirib oling. Demak, eslab qoling, benefitsi ekan. Sharqda Ixto, Yevropada aynan Franklar davlatida benefitsiya edi. Benefitsiya nima? Ya'ni yirik yer egaligi hisoblanadi. Bugungi mavzumizni boshlasak. O'tgan mavzudan sizga ma'lumki, Franklar o'z davlatlariga asos solib olishdi. Lekin imperiya darajasida emas edi. Imperiya bo'lishi uchun bir qancha hududlarni egallab olgan davlatni biz imperiya deymiz. Albatta, Franklar davlatini asoschisi hisoblangan Xlodvig Galliya hududlarini birlashtirib, yaxlit bir Franklar davlatini birlashtirsa-da, uning avlodi yirik-yirik hududlarni egallab, davlatni kengaytirishga harakat qila boshlashdi. Merovinglar sulolasining so'nggi vakillari bu xizmatni amalga oshira olmasa-da, keyingi sulola vakillaridan, ya'ni Karolinglar sulolasining asoschisi Buyuk Karl aynan Franklar davlatini imperiyaga aylantirishga xizmat qilgan. Ya'ni nima uchun tarixchilar Buyuk Karl deb atashadi? Aynan G'arbiy Yevropadagi feodal davlatlardan birinchilardan bo'lib yirik bir imperiya tuzishga muvaffaq bo'lgan Buyuk Karlni, demak, hurmat yuzasidan Buyuk Karl deb atalishini ko'rishimiz mumkin. Hattoki Karl so'zidan keyinchalik Karol, o'zbek tilidagi qirol so'zlari ham kelib chiqqan. 768-814 yillarda hukmronlik qilgan va Franklar davlati imperiya deb atalishiga asosiy sabab nima? Franklar o'zlaridan oldingi g'arbiy Rim imperiyasi kabi qudratli davlat tuzishga harakat qilishdi va ular kabi muvaffaqiyatlarga va tarixda o'z izlarini qoldirishga harakat qilishi natijasida o'zlarining davlatlarini imperiya shaklida yirik hududlarga ega bo'lishga harakat qilishgan albatta. Bu xizmatlari uchun qaysi yillarda
Demek Franklar hududundan, yani koşunu hududlarını egalla olganligini bilip olishimiz zarur bo'ladi. Birinchi navbatda Büyük Karl 773 yılda İtalya, yani Franklar davlatının janubi sharqiy qismida joylashgan İtalya. Sizga ma'lumki, o'tgan oldingi darslarimizdan bu hududlarda asosan Ostgotlar, ya'ni German qabilalarining Ostgotlar qabilalari hukmronlik qilishar edi. Va 773 yılda bu hududlarni egallab olishga muvaffaq bo'ldi Büyük Karl qo'shini. Va keyingi navbatda esa uning yurishlari 778 yılda Pireney yarim oroli hududlariga, ya'ni Vestgotlar egallab olgan hududlarga yo'nalish oldi uning qo'shini. Lekin bu vaqtda Pireney yarim orolida ham mana shu aynan 8 asrning o'rtalarida Arab xalifaligi, hattoki Ispaniya hududlarigacha bo'lgan hududlarni egallab olgan edi. Juda katta qarshilik qilinishi natijasida ko'pgina boshqa yurishlarda Büyük Karl muvaffaqiyatlarga erishgan bo'lsa-da, bu hududni egallashga erisha olmadi. Va natijada hattoki o'zining sarkardalaridan jiyani bo'lgan Romulni bu janglardan birida vafot etishi natijasida xalq orasida Romulga bag'ishlab marsiyalar ham yaratilgan. Va faqatgina ana shu Pireney yarim oroli va Fransiya orasidagi hududlar bilan chegaralanib qoldi. Lekin Büyük Karl'ning Franklar davlatining shimolida joylashgan Saksoniya hududi, ya'ni Sakslar qabilasi yashaydigan hududlarga uzoq vaqt hujum qilgan davrini alohida bir mavzu tarzda olish mumkin. Ya'ni 772-804 yillar uzoq davr mobaynida mana shu hududlarni egallashga muvaffaq bo'ldi. Bizga ma'lum, Ostgotlar Franklardan keyin o'zlari xristian dinini qabul qilgan bo'lsalarda, Sakslar hali xristian dinini qabul qilishmagan edi. Aynan Sakslarning, ya'ni butun bir Saksoniya aholisining xristian dinini qabul qilishida aynan Büyük Karl'ning xizmatlari büyük bo'lgan. Keyingi yillarda mana shu bosib olingan hududlarda hattoki Rim hududlarini xristian dinini rahnamolari, episkoplari, hattoki o'zini Rim papasi deb e'lon qilgan o'sha Rimdagi vakillarni ham qo'llab-quvvatlashga Büyük Karl, demak, doimiy ravishda qo'llab-quvvatlab borish natijasida xizmatlari xristian dinini, ya'ni aynan katolik cherkovida xizmatlari juda ham yuqori hisoblanadi. Va 800 yilda Rim mahalliy zadagonlarining Papa Lev 3, ya'ni Rim papasi Lev 3 ga qarshi isyonini Büyük Karl bostiradi. Va aynan ana shu bostirishi natijasida Lev 3 tomonidan hadiya sifatida va o'sha xristian olamida Büyük Karlning mavqeyi yanada oshib ketadi. Va 800 yilning dekabr oyida Büyük Karlga Papa Lev 3 tomonidan toj kiydiriladi. Bu aynan xristian dinini umuman olganda davlat va din o'rtasidagi munosabatlarning yaxshilanishi Franklar imperiyasini yanada qudratli davlatga aylantira oldi. Büyük Karl davrida Franklarda ananaviy xalq lashkari o'rnida otliq ritsirlar tizimi, ya'ni ritsirlik qo'shini vujudga kelgan. Ya'ni ritsirlar kimlar edi? Ritsir aynan nemischada oladigan bo'lsak, nemischa Ritter, ya'ni otliq degan ma'noni anglatadi. Lekin aynan Rim davlatini qudratli bir davlatga aylanishida aynan ritsirlarning ham mavqei yuqori edi. Oddiy xalq lashkaridan ritsirlarni nimasi bilan farqlashimiz mumkin? Albatta, ritsirlar kichik yer egasi bo'lgan shaxslar edi, oddiy dehqonlar emas edi. Va nisbatan zadagonlarning oilasidan va amaldorlarning oilasini vakillari bo'lganligi uchun ularga davlat bevosita ularni qurol aslaha bilan ta'minlamas edi va ritsirlarning barcha jang qurollari o'zlarining shaxsiy mulklari hisoblangan.
Nima uchun unda davlatga xizmat qilgan? Sababi Buyuk Karl ularga g'alaba qozongandan so'ng bosib olingan hududlarni hadiya qilib, qismlarga bo'lib berishi natijasida ritsarlar tobora uning atrofida birlasha boshladi. Va aynan ana shu feodal tizim Buyuk Karlning davlatini qudratli bir davlatga aylanishida sababchi bo'lgan ekan. Mana o'tgan darslarimizdagi jadvaldan yodingizga solishga harakat qildim. E'tibor bering, feodal tizimda ya'ni feodal, ya'ni vassallik va seniorlik tartibi qanday edi? Buyuk Karl yirik-yirik hududlarni graf va gersklarga bera boshladi. Hattoki chegaralarni mustahkamlash uchun marka graflar ham tayin etgan. Marka degani bu franklar davlatini chegara hududlaridagi hududlarni marka deb atashgan va ularning rahnamolari hukmdorlari marka graf yoki marka gersklar deb atalgan ekan. Ayni vaqtda graf va gersklar qo'l ostida baronlar xizmat qilishgan. Baronlarning esa bir qancha ritsarlari va to'plam ana shu askarlari mavjud bo'lgan ekan. Va barcha feodallarning esa qaysidir qismdan misol uchun qurolni ko'proq, balki graf va gersklarni baronlarga nisbatan ko'proq qaram dehqonlari va xizmatkorlari bo'lgan. Franklar imperiyasi o'z navbatda qo'shni o'zlari bilan chegaradosh bo'lgan davlatlar bilan savdo aloqalarini ham, hattoki siyosiy munosabatlarni ham shakllantirib borishgan. Aynan arab xalifalaridan Horun ar-Rashid davrida ular o'rtasida sovg'a-salomlar va qimmatbaho buyumlar almashuvi ham bir-birlari bilan o'zaro savdo aloqalarini olib borganligini guvohi bo'lamiz. Hattoki Horun ar-Rashid Iso Masih qabrini, ya'ni Quddus shahridagi Iso Masih qabrini Buyuk Karlga, demak, taqdim etganligini guvohi bo'lamiz. Ya'ni yilnomalarda aynan bu haqda ma'lumotlar qoldirilgan. Fransiya davlatini yuzaga kelishida aynan franklar imperiyasini ta'siri juda ham yuqori deyishimiz mumkin. Aynan franklar imperiyasi, lekin mana bu Buyuk Karl davrida u bosib olgan hududlar keyinchalik uning nabiralari tomonidan bu davlat saqlab qolmadi va keyinchalik ularning, demak, Karolinglar sulolasining keyingi vakillari tomonidan, ya'ni Verdin shahrida 843-yilda bo'lib o'tgan shartnomaga ko'ra uning davlati bir qancha hududlarga bo'linib ketdi va asosan 3 qismga bo'linib ketgan. Mana tasvirda ko'rishingiz mumkin va aynan ana shu 3 qismga ajralishi franklar imperiyasini hozirgi 3 yirik davlatlarni yuzaga kelishiga asos bo'lgan. Birinchisi Fransiya, ikkinchisi Italiya va uchinchisi Germaniya davlatlarining yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan. Albatta, hozirgi xarita bilan Germaniya yoki Italiya davlatlarini biz aynan bu xarita bilan solishtirsak to'g'ri bo'lmaydi, lekin aynan mana shu hududlar shu davlatlarni yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan deya olishimiz mumkin. Mavzumizni mazmuni shundan iborat edi. Endi mustaqil topshiriq sifatida vazifalarni belgilab oling o'zingizga. Har bir mavzumizda sizga ma'lum tayanch tushunchalar mavjud. Har bir mavzumizda ana shu tayanch tushunchalar orqali biz bilib olishimiz kerak va ana shu tushunchalarni yodlash va keyingi mavzular bilan aynan tayanch tushunchalar orqali bog'lashga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ayni vaqtda tayanch tushunchalar bir qancha guruhlarga bo'linadi. Ya'ni tarixiy sanalar, tarixiy shaxslar, tarixiy atamalar, tarixiy hududlar. Bugungi mavzumizdan uchratgan tarixiy sanalarni bir eslab ko'ring. 773-chi, 778-chi yillarni olishimiz mumkin yoki 800-chi, 843-chi yillarni olishimiz mumkin. Tarixiy shaxslardan eslab ko'ring-chi, bugungi mavzumizda qanday tarixiy shaxslarni ko'rib chiqdik? Horun ar-Rashid, Buyuk Karl. Albatta, har bir mavzuda tarixiy shaxslar yoki tarixiy sanalar bo'lishi aniq. Ba'zi bir mavzularimizda uchramay qolishi mumkin. Lekin oldingi mavzular bilan solishtirib o'rganishga harakat qiling doimo. Uchinchi navbatda tarixiy atamalarga ham e'tibor bering. Tarixiy atamalarni
qaysi tildan olinganligi va qanday ma'noni anglatishi va hattoki tarixiy atamalarda ijtimoiy munosabatlarni biz qanday tarzda shakllanganligini ham ko'rishimiz mumkin. Tarixiy hududlarga ham albatta e'tibor bering. Hattoki hozirgi kunda ham o'z nomi bilan ataladigan tarixiy hududlar mavjudligiga guvoh bo'lamiz. Qachonki biz tarixiy hududlarni yaxshi e'tibor bilan ko'rib borsak, tarixiy xaritalarni ham yaxshi anglab yeta olamiz va tarixiy voqealarni albatta tasavvur qilishimiz mumkin. Tarix fanini nima uchun biz o'rganamiz? Albatta, tarix fani bizni dunyoqarashimizni kengaytiradi va dunyoqarashimizni tasavvurimizni kengaytiradi va bilimlarimizni oshishida albatta boshqa fanlar kabi xizmat qiladi. Keyingi topshiriqlarni o'zingiz uchun belgilab oling. Birinchidan, darslikning 21-sahifasida berilgan savollarga javob bering. Ikkinchi, Buyuk Karl imperiyasi hududi hozirda mavjud bo'lgan qaysi davlatlarning hududlarini o'z tarkibiga olgan edi? O'ylaymanki, agar bu mavzuni yaxshi o'zlashtirsangiz, ushbu savollarga qiynalmasdan javob bera olasiz. Shu bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.